Aytyapman, 9 marta suiqasd qilingan. Yotoqxonalarga granata otilgan. Hı? Man o'zim tanigan bitta bola, man o'zim tanigan. Ko'chada johil bo'lgan, Qozog'istonga borib setkalarda urushib yurgan bola bo'lgan, sportsmen bola bo'lgan. U paytda taqiqlangan edi. Shu bola tavba qilib, namoz o'qib, ibodatga kirganda kelib aytib beryapti. Falonchi deyapti. U falonchi ham mashhur odam. Menga deyapti. Bir ish bor, shuni qilsang jannatga kirasan deyapti deydi. Man deydi, yangi ko'chada yurgan bolaman deydi. Jannatga kiradigan oson yo'l bo'lsa, qilaman uni deyapti. Nima desa, o'sha hazratni ko'rsatib, shu hozir millatning eng katta dushmani. Shuni o'ldirsang jannatga kirasan. Shu bizni qutqarasan. Bo'pti dedim deydi. Oson ekanki, men uni qishdan qilib yurganman deydi. Uyimga kirdim deydi, kechqurun shomdan keyin pistoletimni oldim deydi. Kelib patinkani bog'layotganimda dadam chiqib qoldi deydi. Ha o'g'lim, qayerga ketyapsan? Endi dada sezadi-yu. Dadasi sezadi endi o'g'lini bunaqa vajohatini. Ya dada, endi shu ish bilan ketyapman deb. O'rnimdan bitta tursam, taraq pistolet tushib ketdi deydi. Keyin dadam shunday oyog'imga yopishib oldi, chiqmaysan deb. Kimnidir borib bir narsa qilib keladi deb dadasi biladi o'g'lini kimligini. O'sha kuni dadam ushlab qolmasa deydi, men chiqaman deydi. Hech kimdan men buyruq olmayman. Men jannatga kiraman deb aniq bo'lib turdi. Hamma ish qilib yurgan bo'laman.